Assalomu alaykum hammaga. Bugungi mavzuyimni hayotiy qarmoqlarga bag'ishlamoqchiman. Ba'zan hayotda shunaqa holatlar bo'ladiki, sizning kayfiyatingiz yaxshi-yu, lekin kimnidir ko'rib qolib kayfiyatingiz tushib qoladi. Yoki qanday xabar eshitib qolasiz. Yoki yaqinlaringiz siz yoqtirgan nimadirni man qilishadi. Va hokazo. Xo'sh, bunday holatda tabiiyki sizning kayfiyatingiz va vibratsiyangiz tushib qoladi. Avval tushunib olaylik, pastki ong vibratsiyalarida nimalar borligini. Xo'sh, pastki ong vibratsiyalarida muhtojlik, omadsizlik, yaxshi emas munosabatlar, doimiy yetishmovchilik programmasi, kasalliklar programmalari mavjud. Bu turdagi programmalar qarmog'iga tushmaslik uchun nima qilish kerak? Bu yerda siz faqatgina bitta narsani anglashingiz lozim. Bu ham bo'lsa, sizning baxtingiz biror kimga ham, biror narsaga ham, biror vaziyatga, biror buyumga ham, kimnidir qandaydir harakatiga ham bog'lab qo'yilmagan va uni to'laqonli his qilish esa faqatgina o'zingizning qo'lingizda. Demak, siz tushunishingiz kerak bo'lgan narsa sizning baxtingiz o'z qo'lingizda ekanligi. Tashqaridan kayfiyatingizni tushiruvchi programmalar esa bu shunchaki qarmoqlardir. Har bitta programma yashab qolishni istaydi. Buning uchun unga sizning energiyangiz kerak. Shuning uchun sizdan qayta so'rayveradi. Meni qabul qilasanmi, yo'qmi? Boshingizga bu fikr qayta kelaveradi. Bu fikrga siz reaksiya bildirdingizmi? Xoh yaxshi bo'lsin, xoh yomon. U baribir sizning diqqatingizni tortdi. Diqqatingizni tortdi degani, baribir u sizning energiyangiz bilan oziqlanadi degani. Xo'sh, bunday paytda nima qilish kerak? Misol, miyangizga qaynonangiz haqida shu qaynonam yomon mijg'ovda degan fikr keldi-ya. Agar siz qaynonangiz haqida shunday fikrda bo'lsangiz, bu programma sizni qarmog'iga ilintirdi hisob. Agar siz qaynonangiz bilan rostdan ham chiroyli munosabatda bo'lishni xohlasangiz, xayolingizni uchiga ham bunday fikr keltirmaysiz va bunga yo'l qo'ymaysiz. Agar shunaqa programmalar ichida rosa qovurilib, maza qilib yashab bergan bo'lsangiz, endi munosabatlarni yaxshi tomonga o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, shunaqa salbiy fikrlar kelganida birinchi qiladigan ishingiz bu fikrni payqab olish. Ikkinchidan, agar bu fikrni qabul qilsangiz nima bo'lishi, qabul qilmasangiz nima bo'lishini siz taxmin qilib ko'rishingiz lozim bo'ladi. Albatta, har bitta bunday fikrni nazorat qilib elakdan o'tkazish qiyin, lekin faqatgina shunday qilib fikrlarni filtr qilish mumkin. Uchinchidan, agar destruktiv fikr kelsa xayolingizga, menga shunday tajriba berganing uchun minnatdorman, lekin endi mening yo'lim boshqa deysizda o'z yo'lingizda davom etasiz. Xo'p, bu yerda eng muhimini bilib oldingiz. Demak, sizning baxtingiz biror insonga ham, biror buyumga ham, qanday vaziyatga ham, qanday harakatga ham bog'lab qo'yilmagan. Shunday emasmi? Siz nima deb o'ylaysiz? Kommentariyalarda fikrlaringizni bildiring, like qo'ying. Xayr, omon bo'ling.